Akelar mana assalomu alaykum. Akiki kaptash qozlari. Hozir endi ketaman dedim. TT bor ekan qonida. Moda ekan. Vantakla bu. Vantakla degani tashab turib ovoziga urib chiqib ketaveradi. Mana. Vantakla ham keldi. Shu qozlar bo'lsa, yo nar yo moda. Mana TT qoni bor ekan. Mana bozorini tutib ko'rsatib yuboring. Chorshanba, juma, yakshanba bozorimiz bo'ladi. Mana katta bozor. Yap yo, rahmat e'tiborlaringizga sog' bo'ling. Sog' bo'ling.